Assalomu alaykum. Nexia 1.2 ga tushadigan o'ziniki. Oldi orqa kapot chumkamiz. Holatini ko'rishingiz mumkin. Количество si yetarli. Kimga kerak bo'lsa, ko'r. O'zbekiston любой точка siga доставка qilib beramiz. Bu oldi. Bu oldi piston bilan o'ynaydi. Orqasini ko'rishingiz mumkin. Buni количество si kimga nechta kerak bo'lsa bor. Buni ikkitasini olgan odamlar pistonni bekorga qo'shib beramiz. Holatini bitta o'zingni ko'ringlar. Yangi. Bu o'zini orqasida hammasi bor. Ana shu bilan yopishadi. Kimga qaysi bir kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor.